Aka, bir minut vaqtingizni olaman, maylimi? Apishkada chirib ketgan ekan. Assalomu alaykum. Yaxshi. Dumisi charchamayapsiz. Mashinangizni ko'rdim. Holati Assalomu alaykum. Og'ir ekan. Mashinangizni agarda hop desangiz, A'dan Yagacha noldan yig'ib bermoqchimiz-da. Agar siz hop desangiz, shu chiroyli qilib, yuradigan qilib bermoqchi edik. Nima deysiz, aka? Mayli. Bizning o'zi shunaqa proyektlarimiz bor. Matiz qilganmiz, Tiggo qildik, Damas qildik. Endi mana hozir ko'ryapman, holati juda og'ir ekanda. Nima deysiz o'zingiz? Mayli. Faqat ko'proq vaqt ketadi, aka. Qancha endi taxminan? Bir oylik, 1,5 oylik ketadi. Hop. Bo'ldi, ketdi. Agar bo'sh bo'lsa, ishxonaga haydaymiz, ishxonada qilib yuboramiz, aka. Ketdimi?